To'y tugagandan keyin kelaman-da. Obbo. Elektrik nomer nechi edi? Birlamayapti-yu. Hozir kelgunicha shunaqa bo'tdi. Birlasa chaqirasiz. Ha, aka, ana bo'tdi, keling, keling. Bo'pti. Chaqirasiz. Aka! Ah, shu yetmay turdi, nima og'riyapti? Ah. Ah, tishim. Qaysi biri aka? Voy, jag'tishim, hozir og'riyotdi, kirgandan keyin og'rimay qoldi. Yaxshimi hozir? Yaxshi. Unda og'riganda kelasiz, boring. Oh, tishim. Aka, ezordingiz qaysi tishingiz? Jag'tishim eshikdan chiqqandan keyin og'rib qoldi. Hozir og'rimayaptimi? Hozir kirgandan keyin bosilib qoldi. Nima bo'pti? Kerakmidi shu hozir? Nima gap? Normallik-ku. Voy, hozir shu yerga kelgunimcha taqillab yotuvdi. Ya soatda ishlayapti. Ovoz bor edi. Qanaqasiga? Normallik. Qurt-ku mashina. Qanaqasiga hozir yo'lda taqib bitta yo'li bor. Aka, kuyov navkar qachon tugaydi? Tez tugaydi. Aylanishga bormayman, sizni tashlab ketaman. Chetroq to'xtang, suv olaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, tezroq bo'ling, mashina taqillab ketyapti. O'zi nima suv ichasiz? Uchib mikko olib chiqing tezroq. Wow, muncha zo'r mikko. Tarkibida tabiiy so'k bor-da. Bu mayli, orqadagi kishi kim? Ha, tish doktor. Ha, tish og'riyaptimi? Yo'q, og'rimayapti, o'tiravering. Nakani tugaydi, meni bemorlarim bor. Tez tashlab qo'yaman, kelaylik ham, shoshmanglar. Voy, tishim tushmang. Voy, tishim. Men olib kelaman. Voy, tishim tushmang. Voy, voy, taqalab ketdi.